Bu videoda biz 10 ta eng qo'rqinchli videoni ko'ramiz. Va men bu videoga Karochidan chaqirdim. Bular bo'ylar balaligini qaranglar. Eng qizig'i video oxirida Karochidan necha marta qo'rqsalar, o'shancha tuxum ichadilar. Ular necha marta qo'rqmasalar, men o'shancha tuxum ichaman. Eng qizig'i bu haqida hali Karochidan bilmaydi. Qani ko'ramiz. Bolalar topgan video bizani qo'rqita oladimi yoki yo'q? Xullas, boshladik. Mana bu statistikaga qaranglar. Mana pashta 80% odam obuna bo'lmagan holda kuzatar ekan. O'rtoqlar, mana shu statistikani kamida 50% ga tushirishimiz kerak. Shuning uchun hozirroq obuna bo'ling. Iltimos endi. Rahmat. Video davom etadi. Vuy bile. Vuy bile. Lily, come in the closet and play. Oğuz'u qarang. İyi. Gördün pastda? Voy. Siz uchun bu qo'rqinchmi yoki qo'rqinch emasmi? O'rtacha. Yo'q, qo'rqinch yoki qo'rqinch emas deyish kerak. Qo'rqinchli. Qo'rqinchli? Xo'p, bo'ldi. Xo'sh, lekin men o'ylashim bo'yicha bu video shunchaki montaj, chunki ya'ni ko'rinib turibdi, zo'r podgotовка qilingan, montaj qilingan. No, agarda haqiqatan shunaqa bo'lgan bo'lsa, tasavvur qiling, uyingizda uxlayapsiz, kimdir kirib keltirib boshimdan bo'lib ketyapti. Ya men bugun uxlamoqchiman, yaxshigina uxlamoqchi edim. Agar siz ham bugun uxlasangiz like bosing. Mozichka! Ana endi navbat keyingi videoga. Kachilar o'zidan o'zi. No, ana endi qo'rqinch emas deyolmaysiz. Chista screamer. Da, qo'rqdingiz. Da. Shunday hodisa ikki marta qo'rqdingiz. Hali yana oldinda ko'p videolar bor, shuning uchun hali ko'p qo'rqasiz. Nima hozir yutuqsam nimadir bo'ladimi? Yo'q, yutqizmayapsiz. Yo'q. O'tgan videolarga o'xshab kartochka yeb, tuxum ichib yurmayman. Kameraga qarang, kameraga. Yutqizingizgacha. Ya, aka, nima bo'lsa ham aka, bitta sizga bo'lmaydi o'sha gap. Ha, bo'ldi. Endi rahmat keyingi videoga. Chol gapirdimi? Xo'p. Oq-qora. Yo'q, qora emas. Kadr bu, просто как kechqurun olishgan buni. Tipa Redmi 5 Plus nimadirlardan. Ha, shunaqa eski. Ismini aytmayman, ismiga tit qo'yaramiz. Hop, oddiy xona. O, bilan hozir nimadir chiqadigan o'xshatdi. Mana bo'yicha. Hop. Qanaqadir yorug'li. Qatta xolodilnik mana. Wow. Ya, bo'ldi. Da просто qo'rqinchli tarafi Screamer. turibdi-da. Tinch joyda o'zidan o'zi qulog'imga hech nima bir narsa yorib chiqdi. Da, buni tushunaman. Yana boshqa sababi, men bungacha ham yana xuddi shunaqa 2-3 videolar olib qo'yganman. Agarda mana shu videoning tagida 10 mingtadan ko'p like yig'ilsa, ularni ham qo'yaman. Bu video siz uchun qo'rqinchli bo'ldimi? Bo'ldi. Bo'ldi. Xo'sh, shu paytgacha pashta ham videoga qo'rqotdilar. Nimaga mana qilayotgan video oxir. Ja, qo'rqadi deb o'ylamaylik, biz qo'rqinchli. Bu videoni botda o'tirganlar qo'rqinchli emas deb negativ yozayotganlar. Bilmadim, endi hammada har xil. Siz masalan, men qo'rqmagansiz, siz qo'rqishingiz mumkin. Siz qo'rqgan narsaga men qo'rqmasligim mumkin. Va bu oddiy hol. Endi navbat keyingi videoga. Yoz-ku. Nur Qudus ama Nur Qudus. Çok zeytin. Bile. Bo'ldi? Bo'ldimi? Просто 3D Max'da zo'r montaj qilishdi. 3D Max'da normal ishlagan odam. Просто boyagilari tipa realniga o'xshab ko'rindi. Demak, bu uncha qo'rqinch emas, ha? Da. Qo'rqinch emas. Navbat keyingi videoga. Qanaqadir chel eshidan chiqotdi. И всё. Yeb, bile. Qanaqadir детский montaj. Bu ko'paytirib. Ya, ko'paytirib olgan emas, вообще как уже как screamer ham bu Photoshop madram emas. No, bilaman, bunaqa videolarni olish kerak emas. 100% qo'rqmadingiz. Yo'q. Bilak. Hozir 3 ta qo'rqdingiz, 2 ta qo'rqmadingiz. Ular realni qo'rqitilgan video. Va biz keyingi videoga o'tamiz. Ko'rdingizmi? Kichkina odamcha. Chelay tav. Boshda lekin padib chiqadi bu. Yo'q. Manimcha biratan nima bo'layotganini sezayaptilar.
yoki yo'q? Seryoz, bu narsa siz uchun qo'rqinchli bo'lmadimi? Grafikadan unaqa qo'rqmayman. Ne, boyagilar nima? Что, да, как будто haqiqatan kameraga tushgandek bo'lgan kachfasiz bo'lsa qo'rqinchli bo'ladi. Odam ichida mana bunaqa kichkina odamchasi bo'ladi-yu. Kichkina odamchasi bo'ladi. Endi nima qilsan? 3ds Max. Miyaga eslab turadi. Lekin gapi yosh bolalarni qo'rqitadi. Bilet, men yosh bolaman, chunki men hozir qo'rqdim. Bilet, bo'yim kichkinaligi aybim emas. Qamali davom etamiz. Xo'sh, ketdi. Hop. Da, yuribdi qatadir. Hop, ko'chada. Bile, qanaqadir ovozli. Menimcha, realniy как manga o'xshagan zaborishga kirib yurgan odamlar bular. Yoki ko'chadagi zapalchilar. Voy. Bular. Bu grafga o'xshamadi lekin. Yo'q bular. Nima bo'lishi mumkin bu? Masalan, qarang. Agarda grim qilingan deb o'ylasak, bunaqa pul yuzi bilan, jag' ochilishi bilan qanaqa bilet bilmayman men. Qo'rqdingizmi, qo'rqmadingizmi? Qo'rqdingiz? Da. Qo'rqitib yubordi-da. Nu, bu grafik emas-da. Nu bilaman, qo'rqdim. Seryozni, qaysi ma'noda qo'rqdim? O'sha masalan, men yana yaqinda tashlandiq binolarga borib videolar qilish niyatimiz bor, albatta. Va xuddi shu joyda bu agar video esimizga tushib qolsa, yana qo'rqinchli bo'ladi. Chunki videolarimizni ko'radiganlar orada har xil ovoz eshitib qoladi. Ayniqsa morgda eshitilgan ovoz. Ko'rshapali. Oling biroq ko'rmayman, seryozni aytaman. Voy. Ketgan bor. Ket. Kan ko'rshapali kelgani. Xullas, kimdir quloqdan ishlar bo'ladi ishmasin. Xullas, biz hamma narsani sizlarga ko'rsatganmiz, chunki YouTube qonni blokka tiqadi. Xullas, davom etamiz. Lift. Yan 3D grafika yopotdi. Xo'p. Bular agar tushga chiqmasa nima bo'lishini tasavvur qiling endi. Yep, bilet. Lekin chista mutfilm qilibdi. Lekin qani qo'rqinchli video deganda, lekin bular ham prosmotr qilgan, что odamlarga bilgan qaysi tomon qo'rqinchli. Lekin siz qo'rqmadingiz? Yo'q. Endi oxirgi ikkitasi qoldi. Bilar, lekin menimcha bu eng qo'rqinchli bo'lsa kerak, chunki oxirlarda inzorlarni asrab qo'yishadi. Yosh bola. Orqasidan qaraganda nimadir qo'lga yo'qdi. Yep, bilar. Bo'ldi. Men bundan qo'rqinchli narsa bo'ladi bo'ladim. Lekin video qotib qoldi. Yo'q, tugadi. Tugadimi? Tugadi. I love you. Lekin real menda masalan milliarderning uyiga kirganimizda ko'pchilik ko'rganimiz kerak. Men balalarni fobiyam bor va shu narsadan qattiq qo'rqaman. Qaysi ma'noda qo'rqaman? O'zimdan haybatli narsalardan ilk meni tasavvurimdagi qo'rqinchli mistik obrazlar hayotda. Mana shu narsadan qattiq qo'rqaman. Otlar, mameti. Kuchli shotda bo'lishi mumkin-a? Bo'ldi, tezroq bo'tan ketinglar, vashi bo'lmayapti уже. Lekin bu narsani yana bitta narsani o'ylayman-da. Mana bilasizmi, VR ochki degan narsa bor. VR ochkini taqsiz xuddi hayotdagidek o'sha narsani ko'rasiz. O'shanda qo'rqitish mumkin lekin bu narsa. Realni qo'rqitadi bunda. Siz uncha qo'rqmadingiz? Yo'q. Endi navbat oxirgi videoga. Qanaqadir tom. Mahalla. Bangladesh ko'chasi. Ular Bangladesh ismi qarang. Ayol nimadir yuribdi. Yo'q, ko'rmaysiz. Yuribdi. Qani? Pastda musorlarning tepasidan nimadir osilib qolgan. Soch, bosh. Yog'i soya menimcha u. Bosh. Yog'i soya menimcha u. Menga shu ko'ryapti bosh yo'q. Voy. Stol surilyapti. Voy. Eshik ochilyapti. Это уже серьезно. Медсестра. Qanaqadir doktor. Lekin kachoshi. Teleportatsiya bilan. No, oxirgidan javob emas. No, qo'rqmadingizmi? Yo'q. Qo'rqmadingizmi? Bu qo'rqadigan emas. То есть, как-то фантастикаga o'xshab ko'rinib qoldi. Как будто kirni kesilgan o'xshaydi. O'rtoqlar, sizlar qaysi birida ko'proq qo'rqdinglar? Albatta, kommentariyada yozib qoldiringlar. Xullas, mana shu yerda video shu bilan tugamadi. Hop. Videoda siz necha marta qo'rqsangiz, o'shancha tuxum ichasiz. Men necha marta qo'rqmaysiz, shuncha tuxum ichaman. Qarang, yana bitta qo'yib yuboraylik. Voy, aytdim, sizga bolalar bo'ladimi? Yo'qmi, sen yo'q deb qo'yasiz-a? Bilet. No, hozir nechtada qo'rqsan, nechtada qo'rqmadinglar? 6ta bo'ldi. 6tada qo'rqmadim. Просто men bu narsani как будто sizni qiynayman degan maqsadim, lekin siz 6tasida qo'rqmadingiz. Ya'ni 6 tuxum ichamansiz, 4ta. Mana bitta turibdi. Ko'rasizmi? 6ta tuxum. Mana 4ta tuxum turgan ekan.
Aytgancha mana bitta podpiska tugmasi bor, bosib qo'yish kerak. O'rtoqlar, shu bilan videomiz yakuniga yetdi. Mana bu yerda juda ham qiziqarli video turibdi. Bu video ham bundan qolishmaydigan video. Hozir o'tib ko'ringlar. Afsus tuxum ichamiz. Ketdi biratan. 1 2 3 ket. Albatta like bosib qo'ying.